120 Hz'li display, 108 megapikselli kamera, 5000 mAh soat batareya, 67 Watt'li charger içinde, 12 GB operatif hotura, 256 GB doymi hotura aziz. Bu anıq 400 dolar turadigan smartfon. Pakapak, salam. Hozir birinchi raspakovka qilamiz, keyin videomuzni davom ettiramiz. Smartfon 3 xil rangda taqdim etilgan. Dark Matter Black, shunchaki qora, Nebula Blue, ya'ni ko'k, Hyperspace qanaqadir gradient naqshlari ham bor. Xo'sh, smartfonni agar mana bu kameralar qirilishidan qo'rqmasangiz, mana g'ilofni, g'ilof arzon chaqloq taqish shartmas. Endi menga g'iloflar yoqmaydi, to'g'risi, qarang, arzonlashtirdim. O'zini ishlating. O'zi qirilmaydigan shisha emas, plastikdan qilingan, matoviy, juda yaxshi, qulay. Qo'lda umuman olganda yotishi, telefonni yoki turishi bo'ladi. Qo'lda yotadimi, turadimi? Shuni izohlarda yozinglar. Barmoq izlarini xullas yig'adigan smartfon emas ekan. Menga bu yoqdi. Og'irligi ham 170 gram. Molganda yaxshi. Displeyga keladigan bo'lsak, menga mana shunday Infinity display yoki sharshara display har kim har qanday deydi. Menga yoqmaydi. Menga text displeylar yoqadi, lekin Adizga masalan mana shunday displeylar yoqadi. Adiz haligacha shunday displeyli smartfonni ishlatib kelyapti. Menga yoqmaydigan asosiy tomonlari esa quyidagicha. Mos keladigan himoya shishasini topish qiyin. Ayrim ilovalar bunaqa displeylar uchun moslashmagan. Ba'zida to'satdan qo'l tekkanda bosilib ketadi va displey og'gan qirralarida noto'g'riroq ranglar ko'rsatiladi. Smartfon tepa qismida qo'shimcha dinamik va mikrofon bor. Pastki qismida Type-C port, asosiy dinamik, mikrofon va SIM karta sloti. Smartfonga 2 nano SIM o'rnatsa bo'ladi. eSIM-ni afsuski negadir qo'llab-quvvatlamas ekan. Fleshka o'rnatish imkoniyati yo'q. O'zi 256 GB ko'pchilikka yetadi, lekin fleshka o'rnatsa yaxshi bo'lar edi. Audio jack yo'q, xuddi qimmat smartfonlardagidek. Va o'zi ham men qimmat smartfonman deb harakat qilyapti. Lekin shunga qaramasdan high-res audio, ya'ni yaxshi sifatli audio hamda 200% li balandlikdagi ovoz. Shu 200% qayerdan kelgan? Bu marketologlar vabshe maktabni o'qiganmi? 200%. Bizning amaldorlarimiz ham o'sha maktabda o'qigan menimcha. Ketdi, audio sifatini tekshiramiz. Bu hozir 200% edi. ligini endi unisini bilmadim, lekin stereo ekan va bu like. Smartfonga 6.7 dyumli Super AMOLED ekran o'rnatilgan. Piksellar soni 1880x2412 piksel. Chistotasi 120 Hz. Meni eng quvontirgani, mana hozir displeyga e'tibor bering. Mana bu hoshiyasi, mana bu hoshiyasiga e'tibor bering. To'g'ri, pastdagisi salgina qalin, lekin bunday narxdagi smartfon uchun bu zo'r. Shu uchun like. Mana bunday qalin qilmaganlar uchun alohida respekt. Bu ekranning yagona plusi emas, umuman olganda ekran narxiga nisbatan ancha sifatli ishlangan. Aleofob qoplamasi bor, ya'ni dog'lar tezda qolmaydi. Maksimal yorug'likka keladigan bo'lsak 800 nit, to'g'ri bu flagmanlarnikidek 1.5 ming, 1200 nit emas, lekin ko'pincha smartfonni baribir
binonun içinde işletasız 800 unit yetib ortadı. Realme 10 Pro Plus'ga 8 yadroli MediaTek Dimensity 920 prosesori o'rnatilgan. Lekin ayrim versiyalarda 1080 ham bo'lishi mumkin. Bizda aynan 920. 6 nanometrli protsessorning maksimal chiqitasi 2.5 GHz. Grafik yadrosi esa Mali G68 MC4. Benchmarklardagi testlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Aynan mana shunaqa testlar vaqtida smartfon qiziydi, lekin kundalik hayotda o'ylaymanki, noqulaylik tug'dirmaydi. Aziz ssenariyimizga 400 dollar deb yozgan ekan, lekin aziz O'zbekistonda emas. Chet eldagi narxlarni qaragan. O'zbekistonda narxlar ozgina balandroq. Endi biz O'zbekistondamiz, musaffo osmon sog'lig'i bor. Ozgina qimmatroq ekan, narxini oxirida aytaman. Lekin shunday narxdagi smartfon uchun o'yinlarda o'zim tushib, baribir yaxshi. PUBG, Call of Duty va hatto juda og'ir bo'lgan Genshin Impact ham o'ynasa bo'ladi. 30-40 FPS atrofida. Hyper Boost funksiyasi esa o'yinlarni tezroq ishlashiga yordam beradi. Ammo shuni aytish kerakki, bu aynan o'yinlar uchun mo'ljallangan smartfon emas. U uchun GT versiyasini olsangiz, Realme'da bor, aynan o'yinlarga mos. 60 FPS, hammasi o'sha yerda. Chotki. Operativ xotira LPDDR4 6, 8, 12 GB'li versiyalari bor. Menda 12 GB'ligi. Doimiy xotira aytganimdek, 128 yoki 256, menda 256-ligi. Va afsuski UFS 2.2. Qo'shimcha ravishda operativ xotirani kengaytirish mumkin. O'zi ko'p smartfonlarda mana shu funksiya borligi meni quvontiradi. Bu shu o'zimizning mahalladagi qarzga olib turadigan qo'shnilarimizga o'xshaydi. Sal puli yetmasa qazga olib turadi, shu doimiy xotirasidan olib turadigan funksiya ekan. Smartfon Android 13 operatsion tizimida ishlaydi, oboloshkasi Realme UI. Oboloshka haqida yomon gap ayta olmayman, chunki ortiqcha kerakmas narsalari yo'q. Tizim ishlashi narxiga nisbatan juda yaxshi. Hammasi tiniq, frizlar va qotishlar juda kam hollarda uchraydi. Va eng quvonarlisi, reklama ham yo'q. Ba'zi Xitoy brendlarida e'tibor bergan bo'lsangiz, ichida reklama chiqadi. Meni ensamni qotiradigan narsa, to'g'risi. Smartfon sotib olasiz, ichida yana reklamasi ham chiqadi. Batareyasi 5000 mAh. Komplektidagi 67 wattli quvvatlagich smartfonni 47 daqiqada 0 dan 100 gacha to'ldiradi. Bitta to'liq quvvatda 20 soat ishlab beradi. Endi bir kunga yetmaydimikan deb hayron qolmang, yetadi. Endi siz 20 soat ishlatmasangiz kerak bir kunda. Bir kunda 10 soat ishlatadi odam, uxlaydi odam. Agar tinimsiz o'ynasangiz 5 soatga yetadi. O'ynashni ham har xili bor. Kimdir Tetris o'ynadi telefonida, kimdir PUBG o'ynaydi. Xullas, hammada har xil bo'ladi. O'rtacha soatlarni aytdim. Mana endi navbat kameralarga. 108 megapiksellik kamera o'rnatilgan, asosiy obyektiv haqida gapiryapman. Qo'shimcha 2 ta obyektiv bor, 8 megapiksellik ultra wide va 2 megapiksellik makro kamera. Old tomondagi kamerasi esa 16 megapiksellik. Bu afsuski Full HD 60 FPS yozmaydi, lekin asosiy kamerasi yozadi. Hattoki 4K ham yozadi. Hozir foto va video testni o'zingiz ko'rasiz. Kamera haqida nima deyish mumkin? Albatta, bu flagman emas. Bundan flagmanlarning sifatini kutish xato. Lekin 06X borligi, 60 FPS yoza olishi, 108 megapiksel bu endi marketing. Ora-orada bannerlar uchun ishlatishingiz mumkin bo'lishi mumkin, lekin kundalik hayotda kerak bo'lmaydi. Xo'sh, mana shu smartfonni 450 dollarga olarmidingiz? Chunki so'mda 450 dollarga aylanayapti. O'zbekistonda 4 million 700, 4 million 800 atrofida sotilayotgan ekan. Nima deb o'ylaysiz? Izohlarda fikrlaringizni qoldiring, kanalga obuna bo'ling, bizni merchni sotib oling va bizni qo'llab-quvvatlang. Sizlar bilan Umid Gafurov, Aziz Asrorov va ekran ortida uxlab qolgan charchagan Murshod edi. Hammaga rahmat, xayr. Aytgancha bu smartfon adashmasam turadi. Erkak ekan.